Hammalarga assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizdan so'rashyapti, sizlarda taftin palos ham bormi deb. Bizda albatta taftin paloslarimiz bor. Bizda taftin paloslarimizni eni 80 likdan tortib, eni 4 metrligacha, mana o'zlaring bitta ko'rib baho berishlari mumkin. Xudo xohlasa, bularni assortimenti ko'p. O'zlaring bitta kelib ko'rishlari mumkin. Bularni narxlariga keladigan bo'lsak, faqatgina layk va подписка bosib kelganlar uchun 48 500 so'mdan qo'yib yuborganmiz. Undan tashqari bizda oddiy palos so'raganlar uchun bizda oddiy paloslarimiz ham bor. Bularni narxlari ham arzon bo'ladi. Undan tashqari hozir ichkarida bitta assortiment ko'rsataman sizlarga. O'zlaring uni ham ko'rib baho berishlari mumkin. Xo'p, akalar, manzilimizga keladigan bo'lsak, Kombinat bozori ichkarisida, bag'dan svetofor tarafdan kelganingizda o'ng qo'lda, mol bozori tarafdan kelganingizda chap qo'lda diler gilam. Undan tashqari bizda доставка xizmatlarimiz ham bor. U xizmatlarimiz bo'lsa mutlaqo bepul. Kimga shunaqa arzon, sifatli gilomlar kerak bo'lsa, bemalol savdo do'konimizga tashrif buyurishlari mumkin. Sizlarni savdo do'konimizda kutib qolamiz. E'tiborlaring uchun rahmat.